Assalomu alaykum aziz asl san'at shogirdlari. Bugun 19-avgust 2026-yil Nuroniylar badiiy havaskorlik jamoasining hurmatli aziz mo'tabar munis opajonlari, onajonlari bilan mashg'ulot jarayonidamiz. Shoir opamiz, faxriy o'qituvchi, ijodkor Salomot opamiz va Sharofat ayamiz, qolaversa Qirmizi opamizlar bilan o'zbek xalq qo'shig'i nahorlashlarni e'tiborlaringizga jonli havol etamiz. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Ertaga 20-avgust kuni mana shu yerda konsert dasturi Nuroniylar jamoasi o'tkazadi. Marhamat, tayyormisizlar? Qani ketdik. Yaşayla, bor